Ishmurodov sardorlar hakam bilan qura jarayonni o'tkazib olishmoqda. Superliga bu turda juda ham ko'p muhokamali mavzular bo'lmoqda. Endi bu ham futbolning bir qismi, bizda emas, butun dunyoda uchrab turadi. Faqat uni talqin qilish yoki bo'lmasa munosabat bildirish yoki o'sha vaziyatlarga kirishadigan kirish jarayoni boshqacharoq bo'lgan boshqa chempionatlarda. Mayli, bu ham nima deydi, ro'y berishi mumkin bo'lgan futbolning bir qismi. Bu jarayonlarga chalg'ishimiz ham kerak emas. Odatiy jarayon. Futbol bu ssenariysi yozilmagan o'yin. Bu bahsda ham hozir bizni nimalar kutayotganligini bilmaymiz. VAR ishlaydi bugun va VAR guruhidagilarga ham omad tilaymiz. Ro'ziqul Berdiyev bizga namoyish etilyapti, Nasaf ustozi. Mana Nasaf tarkibi 4-4. Endi bilasizmi, 4-2-3-1 jamoani taktik taqdim etishi kutilyapti. Biz ikkala klubga ham omad tilaymiz. Hujumkor futbol kutamiz. Gollar kutib qolamiz jamoalardan. Keling, tarkiblar bilan tanishtirib o'taman. Bugun Nesterov esa doim har qanday murakkab vaziyatda jamoasi uchun yarim futbolda darvozabon yarim jamoa degan naql bor, ana shu naqlga mos o'ynaydi. Ko'ramiz. Juda ham bir dastlabki daqiqalarda ko'pchilikning e'tiborini tortayotgan holat yuzaga keldi. G'olib G'aybullayev ham shu yerda. Marko zarba berdi, gol urdi, Nasaf hisobda oldinga chiqib oldi. O'yin ikkinchi daqiqasida yo'q. Marko Stanoyevich o'zini aniq zarbasi bilan Qizil Qum darvozasini ishg'ol etyapti. Bunisini ko'pchilik kutmagandi. Gol juda ham chiroyli bo'ldi. Marko, esingizda bo'lsa, Turon jamoasi darvozasiga standartdan gol urgandi. Chap qanotda yaqin burch, o'sha uzoq burchakni ishg'ol etgandi. Hozir jarima maydonchasi tashqarisida darvozaning ruparasidan turib zarba beryapti. Nesterov ulgurmadi. Berdi Elguja. Ha, hozir mana top tekkan ekan Ishmurodovga. Shuning uchun ham yuqoridan ketgan ekan. Demak, burchak zarbasi Qizil Qumda imkoniyat. Boydullayev yuqoridan ko'tardi, himoyachi qaytardi. Qaytgan top navoiylik futbolchilarda. Yuqorilab o'tayotir, lekin topga qanchalik sakray olardi Qizil Qum o'yinchisi. G'aybullayev raqibni mana demak qo'li yelkasiga ikki qo'lini qo'yib olib surib yiqitdi. Hakamga vardagilar aytdi, ko'raver dedi. Hakamni hozir bu jarayonni takroran ko'rishini mana siz ham ko'ring. Ushlab oldi qo'li bilan. Surib yubordi. Qop, mana. Ana hatto surib yubordi, ushlab bu vaziyatda. Lekin bir narsa, u qanchalik baland sakraydi yoki u tomonga kelayotgandi. O'sha vaziyatga u qanchalik tayyor bo'lib chiqib borardi. Penalti qo'ysa kerak hakam. Ha, qo'ydi. Chunki qoida bo'yicha kartochka kerakmi? G'aybullayevni ogohlantirdi ham. Demak, 14-chi daqiqada VAR ishlayotgan uchrashuvda VAR Umidjon Ergashev so'nggi paytlarda asosiy tarkibda muntazam o'ynamoqda. Nasaf darvozasida turmoqda. Hakam ruxsat berdi. Oybek Qilichev zarba, gol, hisob 1-1. Qizil Qum muxlislarini Oybek Qilichev birozgina cho'chitdi. Nasaf muxlislari esa mana bu vaziyatda xuddiki gol urgandek xursand bo'lishni boshlagandi jamoasi, chunki darvozabon topdi yo'nalishini, lekin Ergashevning qo'liga to'p tegib to'rdan joy egalladi. 1-1. 1-1. Qilichev yo'ldoshib ko'tardi, Nesterov ushlab oldi, rikoshet bo'ldi. To'p Salim Mustafoyevga tegib yo'nalishni o'zgartirgandi. Qizil Qumning xavfli hujumi. Hoppa! Hozir qizg'andi. Nimaga bermadi Qizil Qum futbolchisi? Tushunish qiyin. Juda qiyin. VAR ko'radimi yo'qmi bu holatni, do'stlar? Nimaga pas bermadi hozir Jo'rayevga? Grigalashvili umuman tushunarsiz holat yuzaga keldi.
Yo, bu dostlar Grigalashvili emas. Bu Gruziyalik başka bir legioner Kukniadze ve hozir Marko g'olib G'aybullayev o'tkazib yubordi. Marko mana shu futbolchi bilan top uchun kurash olib bordi. Qizilqum a'zolari ikkinchi marta ham penalti tepishi mumkin, lekin bilmadim. Endi umumiy futbolda shunaqa ham holatlar bo'ladi. 52-lik bo'lganda birinchi penalti berilganda ikkinchisiga hakamlar jazm qilmaydi. Va mana ko'raylik, ko'ring mana. Endi takrorlaydi. Tortdimi yo futbolchi o'zi yiqildimi? Birdan aniqlab olish qiyin do'stlar. Mana berma. Boydullayev o'z vaqtida Nasaf tarkibida o'ynagan ko'p yillar davomida. Boydullayev yuqoridan ko'tardi. Kurash davom etadi. Imkoniyat bo'lishi mumkin Qizilqumda himoyachilar. Yaxshi harakat qildi Nasaf. Hozir to'pni qaytarib yubordi. Yana uzatma va e'tibor bering. Futbolchi yiqildi. O'yin davom etadi. Yana zarba yo'q. Bu o'yin to'g'ri bormadi. Ergashev kirishib keta olmayapti. G'olib G'aybullayev kutilmaganda yiqilib tushdi. Endi yuqoridan to'p yetkazib berildi. Hujum uzildi. Nasaf oldinga boradi. Tezligi olmoqda Yo'ldoshev. Yaxshi pas berdi. Zarba ozgina qoldi, top darvoza ustuniga tegdi. Idati Nesterov himoyachilarga haqli tarzda e'tiroz bildiryapti, chunki zarba berish uchun sharoit yaratib beryapti. Ya'ni mana qarang, Koel Norchayev topni to'g'riladi o'ziga. Chap oyog'ida zarba berdi. Uzoq burchak tomon top darvoza ustuniga tegdi. Mana To'xtaxo'jayev, mana ulgurmadi Grigalashvili, Tomasov ham, xullas himoyachilar raqibga bo'yicha o'ynadi. 2-2 hisob qayd etildi. Gollarning barchasi birinchi taymda urildi. Jangovar durang, Shuhrat Maqsudov ham Abramovdan keyin jamoani yaxshi tayyorlayapti. Yetakchilar ketsa-da Bunyodkor hozir Nasaf hal qilishi mumkin edi. Oh, qanday imkoniyatni Dilshod Saidov yo'qqa chiqardi. Unda hozir gol urish uchun deyarli 90% imkoniyat yuzaga keldi. Hech qanaqa o'yindan tashqari holat yo'q. Uning zarbasi esa futbolchi juda xotirjam zarba berdi. Mana ha, top tez keldi. Demak yuqoridan to'p yetkazib berildi. Ikkinchi qavatda darvozabon yaxshi o'ynadi. Shokir Yo'ldoshev oldinga. Suhrob Nurullayev pas berdi. Husayn Norchayev Nasaf o'yinchisiga to'pni uzatdi. Ignatiy Nesterov qutqardi. Abu vaqtida pas berdi. Ofsayd yo'q edi. Ignatiy Nesterov. Ha, yosh futbolchilar baribir biroz shoshishadi. Hali gollar urib bir o'zini juda ham bir bosib oladigan va Nasaf baribir gol urdi. Ignatiy Nesterov kutilmaganda xatoga yo'l qo'ydi. Marko Stanovich hozir to'pni darvoza tomon tepdi. Top Ignatiy Nesterovga tegib to'rdan joy egallayapti. Kutilmaganda Boya qiyin vaziyatda jamoasini qutqargan Nesterov hozir to'p o'tkazib yuboryapti. Qashqadaryodan kelgan muxlislar esa golni nishonlashyapti. Suhrob Nurullayev Marko tepdi. Ignatiy Nesterov to'pni qaytarib ushlamadi. Musht qo'llari bilan qaytardi, to'p unga tegib to'rdan joy egalladi. Mana. Nesterov mana shu qanday vaziyatda ikki marta jamoasini birga bir holatda qutqarib qolgan Nesterov hozir to'p o'tkazib yuboryapti. Shuning uchun hozir Qizilqum muxlislari Ignatiy Nesterovni ayblash ham noto'g'ri. Ikkita vaziyatda yaqqol qutqargan. Futbol
Qachon va qanday vaziyatda nima ro'y berishini bilib bo'lmaydi. Qizilqum endi yengishi ma'rif butun diqqat e'tiborini hujumga qaratadi. Boshqa imkoni yo'q. Jamoa hujumga tashlanadi. Penalti! Penalti ishladi. Vatsadze tezkor javob goli uradi yo Qizilqum. Endi penalti bu 99% gol degani. Hakam VAR bilan gaplashib ham o'tirmadi. Biz bu holatni ko'rmay ham qoldik. Hujum qanaqa rivojlangan. Endi lekin takrorlarni ko'ramiz do'stlar mana. Chunki gol ko'rsatilayotgandi. Oxirini ko'rdik. Mana. Dilshod Saidov qoida buzganligi ma'lum qilinyapti mana. Nima bo'ldi? Do'stlar, hakam VAR ishlayapti. 3 metr narida turib hakam penalti nuqtasini ko'rsatdi. Hozir esa VAR'dagilar bilan suhbatlashyapti. Yo'q dedi. VAR borib ko'rmadi ham. Va Islom To'xtaxo'jayev jahl qilib tepib yuborgandi, hakam uni ogohlantirdi. Ha, VAR'dagilarning o'zi penalti yo'q dedi, hakam penaltini bekor qildi. 5-3 tur o'yinlarini muhokama qilamiz. Qoyil. Qoyil. Boya nimaga bekor qilgan ekan o'sha penalti qo'ygandi hakam. Yo'q. Bu arada Nasaf hujumga o'tmoqda. Qoyil, To'xtaxo'jayev. Jangchilardek chiqib kelib to'pni qaytardi. Shu pallada boshqa hakam hushtak chalib o'yinni yakunlab berdi. Navoiyda yaxshi o'yin bo'ldi. Ikkala jamoa ham kurashdi. Ajoyib voha derbisiga guvoh bo'ldik. Bahs